Benim ismim Yermehmet Tursun. Ben bir güzel sanat o'qituvchisi. Bu meniki xizmat uyi. Bu ikisi mening qizlarim Shavqiya, Shamsiya. Bu bizning uyninki maxfiy güzel sanat uyimiz. Güzel sanat o'qituvchisi bo'lish sifatim bilan odatda men rasm chizish va qo'l hunarini yaxshi ko'raman. Biz birlikda qo'l hunar qapoqlarni o'yimiz, yiltizlarni yasaymiz, ham birlikda rasm chizamiz. Devamlı yapan qo'l hunar rasmi YouTube'ni tasdiqlaydi. Buni biz xalqqa konuşup etmemiz lazım. Sanat uyumu çekildi. Yazılmış kalemler çekildi. Qaranglar, bu mening cho'ng qizim chizgan rasm. Qarashlar, bu kishiga go'zallik zo'q ato qiladi. Shavqiya, Shamsiya, o'zini yig'ishtirayotganlar bo'laman. Men tanjimni pishiray, tomoq yerga vaqtida. Mening ayolim bo'lsa siyosat o'qituvchisi. Biz ikkimizga nisbatan aytganda, bolalarning xo'shal o'rganish tarbiyasini qabul qilishi intayin muhim. Masaydın çıqraq yanlar bo'laman. Fayzlar. İşte dersiniz var bo'lam sizning uchun. O'rganish intayin muhim. Lekin bolalarningki tabiatni tushunish, dunyoni tushunishi intayin muhim. Shunga biz haftada bir qatam talalarga chiqib olib faoliyat qilamiz. Zaten konçe o'xshaydi, tozga. Mana hamda qismi bir tuttiraq. Bu da'da faoliyati bolalarning o'ziga bo'lgan ishonchini o'rgatadi. Hem biz bir aylık işleri inoq ish oldan tushunmaylikni o'tkazamiz.